Jonga tegding, no. Ber telefoningni. Ber telefoningni sanam. Nimaga? Mana, qara, o'zimnikini ham qo'yib qo'yapman. Xullas, 15 yildan beri bir-birimizni juda ham yaxshi taniymiz-da. Bitta o'yin o'ynaymiz, a? Agar kimgadir telefon bo'lsa, shunda ovozini chiqarib hammani oldida gaplashadi. Hech kimni berkitadigan narsasi yo'q, u to'g'rimi? To'g'ri, bekitadigan narsamiz yo'q. Bo'ldi. E, balki kerak emasdir, a? Telefonimni olib ber. Nima, berkitadigan nimadir siring bormi bizadan? Yo'q, просто g'alati-da. E, hammasi joyida, zo'r bo'ladi. Dam oling-lu. O'yin buzuqlik Ustidan qilmagan, ol. o'ynaylik. Yo, kimniki bu? Ana o'zlariniki. Onaxon qilyaptilar. Allo, assalomu alaykum, oyi. Bolam, tabriklayman. O'g'illi bo'lding. Папаша bo'ldi, папаша. Farzandli bo'l. Tabriklayman. Rahmat, o'rtoq. Onaxon, bu o'tirishni endi o'g'lingiz to'laydi. Manda, o'rtoq, manda. Bugungi o'tirish manda. Bo'ldi.